assalomu alaykum sarvarbek uka kanalimizga xush kelibsiz aka yaxshimisiz charchamayapsizmi aka rahmat rahmat xudoga shukur o'ziz tinchmisiz sog'liqlar yaxshimi qalay ah polshada o'qishlar yaxshi bo'lyaptimi zo'r zo'r xudoga shukur yaxshi rahmat o'ziz charchamayapsizmi xudoga shukur rahmat alhamdulillah xudoga shukur uka bu shu ba'zi bir obunachilarimiz va ko'pchilik hattoki shu polshaga o'qishga kelishlik uchun mana shular haqida bugun sizga bir bog'langan edim ozgina biroz bir bizga bir ma'lumot bering mana shu obunachilarimizga deb albatta shu mana shu haqida bizga biroz ya'ni o'zbekistondan shu polshaga qanday qilib o'qish uchun kelinadi avvalo misol mana shu haqida bir qisqacha bizga bir ma'lumot berib o'tsangiz va o'ziz qanday qilib kelgansiz mana shu haqida ham biroz bizga bir gapirib bersangiz hop endi polshaga kelishni yo'llari ko'p masalan turist viza ishchi viza keyin student vizalar bilan kelsangiz keyin biznes vizalar ham bor keyin o'zim student viza bo'lib kelganman har holda endi ishchi turistga qaraganda student viza baribir osonroq o'zim student bo'lib kelganman bu yoqqa universitetga buna misol student vizani siz qanday qilib olgansiz student vizani avvalambor firma orqali konsalting orqali murojaat qilganmiz shu o'qish uyati kollejlarni shu kerakli dokumentlarni olib kelishimizni so'ragan konsalting otini uh, ham aytib o'taman uh, worldwide konsalting orqali kelganman shu kerakli uh, hujjatlarni yig'ishda juda yordam berishgan посольствоga suhbatlarga tayyionlashib o'zlari keyin посольствоga suhbatga kirib chiqqanmiz vizani bir oy um, kutib shu vizani olishdan oldin qanday hujjatlar talab qiladi endi ishchi vizalarni anig'ini bilmadimu tudent vizalarnikiga ota ona yillik daromad bank shot bank hisob raqamida sizga sponsorlik qilayotgan odamni puli bo'lishi kerak hisob raqamida yana diplomga qaraladi keyin bir xilga o'qishadi ielts so'ramaydigan o'qishlar ham bor ielts so'raydigan o'qishlar ham bor iels qog'ozi shunga o'xshash narsalarda endi asosiy narsalar shu bank shot ota ona o'sha sponsor homiyni bank shoti и keyin ish joyidan <imitation> necha pul oylik topadi shunaqa narsalar spravka kerak qancha oylik topadi ha tushunarli shu misol shu oyliklarni ko'rsatayotgan vaqti ham misol o'zi bir ma'lum bir miqdor miqdori bo'lsa kerak to'g'rimi oz ko'rsatib qo'yadigan bo'lsangiz bunga bir atkaz <imitation> bo'lib qolishligi shunday narsalar ham bormi siz nima deysiz shunga ha agar oyliklarni uh, kam um, ko'rsatib qo'yadigan bo'lsa uh, albatta uh, unda отказ olinadi endi o'sha uh, firmalarga borsa o'zi ko'rsatadi uh, o'rtacha oyliklar qancha masalan yetti uh, million bo'lishi mumkin oyiga yetti million topadi endi yo'llari borda har xil uh, o'sha konsaltinglarga borsa o'zlari yo'l yo'riq ko'rsatib x xohlasa o'sha eng asosiy narsa shu homiysini uh, sponsorni daromadi ish joyidan uh, necha pul pul topishlari keyin bank hisob raqamida pubo'lishi kerak eng asosiy narsalardan biri vizani olishlik elchixonaga kirgan vaqti ham nimalarni so'raydi u yerda misol sizdan bir <laughs> so'roq <laughs> savol qiladi deydiyu to'g'risini aytsam o'zimdan faqat dokument topshirib chiqqanman lekin o'zimda endi shaxsan o'zimda hech narsa so'ramagan ism familiyamni ham hech narsa dokument so'ramagan topshirganman indamagan ism familiyamni so'rab dokument opib qolgan endi qolganlarda progress qanaqa bo'ladi borgandan keyin so'raydi nima uchun polshani tanlading nimaga buyeda o'qimoqchisan maqsading nima shunaqangi savollar beradi yana bir <laughs> ya, narsa yani ha tillarni ham albatta bilish shartmi misol ingliz tili yokipolsha tili rus tilini bilsa ham buni ham so'raydimiruscha ham bu yerda buyerdamisol kerak bo'ladi deb aytishadimi yoki bu narsaga ishi yo'qmi şey, lekin polshada to'g'risi umuman rus tili bilan hech kim rus tilini ishlatmaydi bu buyoqda o'sha polyaklar tushunmaydi ham rulscha <laughs> gapirsa endi bu yoqda ukrain belaruslar ko'pligi tufayli unaqa qilsa bo'ladi lekin rus tili to'g'risi ishlatilmaydi bu yo ingliz tili o'zi ingliz tili ham ko'pi bilmaydi polyak tili основноbuyerda yana bir narsada mana misol sizlarga hozir mana misol o'qiysizlar to'g'rimi u yerda universitetd o'qiysizlar bu yerda misol imkoniyatlar qanaqa imkoniyatlari yaxshi hamma yevropa davlatlari bilan bir xil masalan o'qishda olti oydan keyin erasmus degan anaqalar bor programmasi bor bu buyoqda olti oy o'qiganingizdan keyin xohlasangiz ispaniyada xohlasangiz fransiyada xohlasangiz italiyada olti oy tajriba almashish deydimi erasmus o'sha olti oy anaqa qilib keladi o'qib kelsangiz bo'ladi erasmus keyin yevropa yaxshi bu buyoqqa kelganingizdan keyin xohlagan joyingizga chiqib aylanib mana shu yevropa shaharlarini ko'rib amerikaga ketuvchilarga ham yaxshi ko'prik bo'lib beradi deb o'ylayman yevropa va undan tashqari misol butun sizlarga mana misol hozir u yerda shu universitetda pul yordami yoki bir nima ham qiladimi davlat yoki shu universitetni o'zi yo yeyish ichish bular ham misol bularga qanday bo'ladi yo'q yo'q universitet hech qaysi puldan yordam qilmaydi yeb hamunha hech narsaga lekin scholarshiplar degan narsa bor yaxshi o'qib yoki haligi ieltsdan yuqori bal olsangiz scholarshiplar bor scholarship nima degani scholarship masalan yuqori bal oladigan bo'lsangiz ellik foiz grant yoki yuz foiz bepul o'qishingiz ham mumkin masalan ieltsdan yetti bo'lsa bepul o'qishgacha anqa qilishingiz mumkin bu yoqda yana bir narsa misol u yerda ham o'qib ham ishlashlikka imkoniyat bormi albatta albatta ha, ham o'qib ham ishlasangiz ham bo'ladi chunki birxili payt belarda darslar onlayn bo'ladi keyin darslarga haftada ikki marta boradigan kunlar bo'ladi расписанияg qarab endi keyin kechki payt baribir bo'sh bo'lsa ночной смndg ishlar ham bor masalan magazinlarda kabobxonalarda ishlasa bo'ladi darsdan keyin bemalol shu bir yil ichida o'zini kontraktiga pul yig'sa bo'ladi ishlab mana misol sizlar ham shaxsan o'zlaring ham ishlasalaring kerak shundaymi ha ishlaymiz qanday misol u o'qishlar qanaqa misol har kuni o'qish bormi yoki bir kun misol haftani bir nima deydi bir o'zi nima ma'lum qilingan bir kunlar bormi o'qishga misol boradigan endi u o'qishingizga qarabda universitetga qarab masalan bir xil universitet keyin yo'nalishingizga ham qarab masalan bir xil yo'nalishlar bor haftada uch martadir bir xil yo'nalishlar bor haftada har kuni bir xil haftada bir marta endi yo'nalishiga universitetga ham bog'liqda bu narsa hammasi bir xila sizlar ham misol uchun haftani bo'sh kunlaring albatta chiqib ishlaysizlar shundaymi albatta albatta mana shu ham o'qib ham ishlab qancha pul topsa bo'ladi misol oyiga hamma o'qib ham ishlab endi qilayotgan ishingizga bog'liq masalan taksi yoki доставка mana shunaqa ishlarga chiqadigan bo'lsa o'ziga bog'liq odamni to'g'risi lekin kabobxonalarda стабильный oylik bo'ladi etlarda masalan to'rt ming zlotgacha olasiz to'qqiz yuz dollar sakkiz yuz ming dollar har xil tushunarli undan tashqari shu yerda misol расходlar qanaqa bo'ladi endi oyiga расход shularni ham o'zizga bir kishiga ketadigan расход расходlar qolgan yevropa davlatlariga qaraganda bu yerda ancha arzon bo'lishadi masalan sakkiz yuz dollar oyiga topadigan bo'lsangiz bemalol yetadi sakkiz yuz dollar ikki yuz tejab ishlatadigan bo'lsangiz ikki yuz uch yuz dollar ham oyiga bemalol yetadi undan tashqari misol o'zbekistonga bir uyga ham bir uch yuz to'rt yuz bir besh yuz atrofida bir ham o'qib ham ishlab bir jo'natish imkoniyatlari ham bo'ladimi ha endi harakat qilsa hamma narsani iloji bor <laughs> shu o'zidan orttirib расходni kamaytirib shunaqa qilsa jo'natsa bo'ladi endi o'zbekistonga jo'natish ham germaniya shvetsariya norvegiyalarda ishlaganda hali ko'p pul bo'lmasa ham har holda tejab tejab qilsangiz anqa qilsa amallasa bo'ladi bu yda ham albatta misol endi u germaniyada misol hozir ham o'qib ham ishlab yoki norvegiya yoki shvetsariya ham hamma yerda ham o'ziga yarasha nimasi borda buyera sure. misol xuddi ana shunday misol hech bu yerda misol pochti polsha bilan bunday solishtirib işte, qaraydigan bo'lsak albatta hamma yerda bir xil bu yerda ham o'ziga yarasha расходi bor ha ozgina sure, sure. kamroq bu yerda misol oyiga bir besh ming olti ming topganingiz bilan ana shunga yarasha ras ham chiqadi shu o'zbekistonga ham s xuddi mana shunaqa qilib bir haligi teng pas teng bo'lib qoladi yana bir narsa borda misol siz agar bir uylangan hali bir bola chaqasi bo'lmagan yani insonlar bo'ladigan bo'lsa bu, e, <laughs> kelishib bir kishi o'qib yoki bo'lmasam shu yerda o'qiyotgan biron bir yigit bo'ladigan bo'lsa bu, xotini o'zbekistonda qolib ketgan bo'lsa shuni ham endi yoniga chaqirib yoki bir xotini kelib ishlayotgan bo'lsa eri o'zbekistonda bo'ladigan bo'lsa erini bir chaqirtirib olib mana shu yerdao ishlashdik ham ishlab turib nima qilib turish mana shunaqa bir yo'llari ham bormi qilsa bo'ladimi imkoniyatlar bo'ladi пригласительный bor пригласительный jo'natsa bo'ladi har xil firma kompaniyalar bor o'shalar bilan gaplashib turib пригласительный jo'natiladi o'sha пригласительный bo'yicha maslahat bergan bo'lardim endi shaxsan o'zimni fikrim bu yaxshi biladigan opit bor konsalting bilan qilgan yaxshi deb o'ylayman baribir o'zi dokument kgandan ko'ra chunki ularni opiti borda nima qilishi nima qilishni aytadi nima to'g'ri nima anaqa ancha tajribasi bo'ladi ularni shu konsaltinglar bilan qilsa xudo xohlasa qilsa bo'ladi пригласительный jo'natib dokument o'g'irlab va undan tashqari u yerda endi nimani nima deysiz misol ishlagani kelayotganlarga siz qanday javob berasiz misol o'qish emasda faqatgina shu borib ishlayman deyotgan insonlarga misol qaysi tomonlama bir qulay kelishligi o'zbekistonda ishchi vizadagilargama ishchi vizadagilarga shu avvalambor bu yoqdan qanaqadir bir kompaniya topadi yoki mana shu ofislar ishxonalar o'zi shunaqa пригласительный jo'natadigan kompaniyalar ham bor shular bilan gaplashib пригласительный olib kerakli dokumentlarni qilib посольствоga kirsa xudo xohlasa endi hech kim avvalambor konsaltingham yuz foiz javob bermaydi viza qilib deb bu yuz foiz degan odamdan qochaverish kerak iloji bo'lsa ellikka ellik u o'zizga bog'liq keyin dokumentingizga ham ko'proq bog'liq dokumentingiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa dokumentingizga endi основной bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman shu kelsa bo'ladi o'zbekistondan germaniyalarga qaraganda endi osonroqda bu yoqqa kelish latviya polsha keyin ularda misol polshalarda oyliklar qanaqa misol oylik qancha bir odam misol harakatchan o'zi bir yaxshi bo'ladigan bo'lsa misol yaxshi oyliklar qanaqa o'rtacha yo kam oyliklar eng kam oyliklar ularga nima deysiz ya'ni misol u yerda ishlayotgan insonlar qanaqa qanchalik bir oylik topishligi mumkin bir o'rtachasini hisobilan oladigan bo'lsak o'rtacha o'rtachasini oladigan bo'lsak endi avvalambor ishigizga qarabku lekin stabилный oylik to'qqiz yuz dollar ming dollar bo'lsa kerak deb o'ylayman to'qqiz yuz dollar ming dollar endi misol bu to'qqiz yuz ming dollar albatta siz ham o'qib ham ishlashni nimani shu misol ishlayotgan shuni aytyapsiz to'g'rimi yoki bir ish uchun kelgan insonmi misol o'qimaydida faqat ish uchun kelgan inson bo'ladigan bo'lsa endi hududiga ham bog'liqda bu varshavaga keladigan masalan poytaxt varshava polshani varshavaga keladigan bo'lsa balki bir ming ikki yuz shunchaki ishga kelgan odam bir ming ikki yuz balki bir yarim ming dollargacha balkim topishi mumkin ko'proq ishlasa ishga kelib o'n ikki soat o'n soat ishlaydigan bo'lsa topishi mumkin lekin joy chekaroq masalan krakov shunga o'xshagan yani, chekaroq joylarga kelsa oylik narxlarda ham yani, ancha farq qiladi keyin arenda kvartiralar ham varshavada qimmatroq bu buyoqada chekaroqda arzonroq endi hamma narsa hamma joyda tosh tarozi bor deydiyu shu arenda dedingizda de, shu arendalar haqida ham biroz bir ma'lumot berib o'ting misol oyiga qanaqa misol uyerda mana shvetsariyada haligi vg deb vg degani endi bir uch to'rt kishi birga turadi har bitta odamga misol bir xonada bir ikki kishidan turishligi mumkin endi kelishib albatta yoki har bitta inson misol uch xonalik bir uy oladigan bo'lsa uch kishi <-huh>. o'sha yerda misol alohida alohida xonasini qilib turishligi mumkin bular <laughs> qanaqa va undan tashqari siz общий bir kvartirani tomoman bir ikki xonalik yo uch xonalik bir kvartirani bir oilalik bo'ladigan bo'lsa shuni misol arendasi qanaqa bo'ladi bularni ham agar bilsangiz biroz bhnimai ma'lumot berib o'tsangiz endi kvartira masalalariga keladigan bo'lsak masalan kvartira olishdan oldin kelishiladi uyni egasi bilan nechta odam turadi shunga qarab договор qilinadi masalan uchtadir balki to'rttadir ikki xonali uyga yoki uch xonalik bir xonali endi основной bir xonalilarni narxlari bir ming olti yuz zeloa varshavani sentrar bir ming olti yuz zelo to'rt yuz dollarlardan hozirgi kunda shu to'rt yuz dollarlar to'rt yuz dollar bo'lmasa ekan hozir sal kurs ko'tarilib qoldi zloda bir ming olti yuz bo'ladi keyin depozit puli ham bo'ladi kvartirangiz qancha bo'ladigan bo'lsa plyus depozit puli ham beriladi depozit puli keyin oyda bir oylik suv gaz ishlatgan anaqalarga ham pul olib qoladi hisob kitob qilib счетчик bor olib qoladi vo bundan tashqari u yerda ko'pchilik mana misol hozir o'zbekistondan juda ko'pchilik aytadi shu misol rus tili bilishimiz shartmi polshaga borishlik uchun yoki bir ko'proq qaysi tilda gapirishadi u yerda deb so'rashishadida shularga siz nima deysiz rus tili qanchalik u yerda bir ahamiyati bor polshadao endi shu masalaga juda bir hayron bo'laman kimdan chiqdi ekin u gap rus tili umuman kerak bo'lmaydi to'g'risi bu yoqda вообще rus tilini tushunmaydi ham rus tilida hozirgi kunda aynan rus tilida gapiradigan bo'lsangiz asablari chiqib rus tili juda yomon ko'radi rus tilida gapirsangiz hunaqa shunaqa o'zi hozir butun dunyoda o'zi aslida bunday olib qarasangiz ruslarni zolim deb biladi haqiqatdan ancha muncha rossiya misol ko'p zulm ko'rganda ko'p millat hatto o'zimizni o'zbeklar ham shunaqayu misol butun o'rta osiyo davlatlarini hammasi hash sssr vaqtida ancha muncha bir qiyinchiliklar bo'lgan o'ziga yarasha yani, ya, va shunga men nima qilaman men o'ylayman balki misol haligi e, ish uchun kelayotgan insonlar albatta yani, misol ular mana misol o'zbekistondan tojikistondan qirg'izistondan shu tomonlardan kelayotganlarni hammasi shu firmada eng ko'proq hali ukrainlar shu belaruslar mana shu endi misol shu u tomondan kelayotgan bari haligi ruscha gaplashadigan odamlar hammasi bir yerda ishlaydiyu albatta hamma bir polshaliklar ishlayotgan yerda ishlamaydi bizniki misola ishlash uchun kelayotgan menimcha shushunga chiqqan bo'lsa kerakda ko'proq endi ish yerida hamma haligi ko'rsangiz ukrain ruscha bilishadi belaruslar ruscha bilishadi endi haligi qozoq turkman qirg'iz bular bilan ham bu, o'zaro o'zbeklar ruscha gaplashishadi hamma hammanhna xorijiylar ha. alohida bir yerda nima qiladi menimcha mana shundan chiqishgan bo'lsa kerak lekin bizni xalqimiz hozir ko'pchilik bunday olib qarasangiz polshada ruscha gapirsa bo'laverar ekan yo latviyada litviyada ruscha gapirsa bo'laverar ekan degan gaplar ham borda shunga qanchalik nima deb so'ragan nimaidi shunga oydinlik kiritib qo'ysa yaxshi bo'lardi bu yoqda umuman rus tilini keragi yo'q rus tilini shu <imdurî> ukraina belaruslar shular bilan ishlaydigan bo'lsangiz kerak bo'lishi mumkin lekin kerak emas bu buo nimachi turk tilichi <bir d> <laughs> turk <laughs> tiliga ham o'tadimi u yerlarda yoki yo'q yo'q ingliz tili ingliz tilini zo'r <laughs> tushunadi biladigan lekin yaxshi biladiyu faqat bular xohlaydiki o'zini tilida gapirishingizni ko'proq xohlaydi qanaqadir o'zini tilini o'rganishingizni albatta o'zi butun yevropaliklar <laughs> hammasi ham o'zi shunaqa ekan faqat o'zini tilini albatta o'zi biz o'zi birinchi bo'lib o'zbeklarimiz ham o'zi aslida mana shunday bo'lishi kerakda bizda haligimen ko'p ko'rib qolaman qolamandayoutub bari hali kino o'ynaydiganlar artistlarni ko'rsangiz shu chiqib olib ruscha gapirishadi buni nimasi bir nima qilib buni bir kibrlik kibrlanib yana gapirishadida xuddi ruscha bilaman baloni qilaman deb mana misol man shuncha video qilaman uyatamanda nemischa gapirganim uyataman nemischani yaxshi bilaman lekin gapirimay uyataman qo'ydinlar o'zimni tilimda gapiri degana hayron boraman nima buna qilishar ekan rus tili bir haligi nima deydi bir madaniyat tilimi bu o'zimizni o'zbek tilidan qo'ymasinziavalo shu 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 bundan tashqari uyerda misol xorijdan ya'ni misol bizni shu o'rta osiyodan kelganlarga munosabati qanday polshaliklar polshaliklari munosabati yaxshi o'rta osiyodan xorijdan kelganlar albatta yaxshi endi yevropaliklar bilasizku uncha bir biri bilan ishi yo'q haligi hamma o'z ishi bilan band o'z ishi bilan ovora birovni gapirgan vaqti ham yo'q endi bularni shunaqa misol nima emas deysizda misol unaqa bir yomon ko'rmang yomon ko'z bilan qaramang yo'q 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 yomon ko'rmaydi tuzuk har holda yaxshi E, bee'tibor tuyuladi bilmadim manga shunaqa tuyuladimi uncha e'tibor bermaydi atrof hamma o'zi bilan ovora o'zi o'zi bilan ovora albatta uka siz yana misol u o'qib yurgan mana misol universitetda o'qiyotgan yigitsizda misol ko'proq ja bir haligi nima deydi xos bir ishga o'zingizni bermay faqat ko'proq shu o'qish tomonlama nima qilasiz albatta vaqt bo'lganda ishlab nima qilib yurasiz endi mana misol hozir ko'pchilik misol mana shu polshadan прriglaшенia ko'pchilik <laughs> gapirishadida misol chaqirtirishlik yoki bo'lmasam shu приглашения olishlik ba'zilar aytadi aka deydi misol shu приглашение pulga keladigan narsa ekan ba'zilar <laughs> aytadi bekorga keladigan albatta men ham doim aytaman bu narsani bekorga deb aytaman lekin siz shuni misol qanday nima qilasiz misol приглашения o'zi aslida misol polshada buni misol pulgami jo'natishadi yoki pulga sotiladigan narsami bu pulga olinadigan narsami firma tomonlama yoki bir bepul olinadigan narsami bulardan bir xabaringiz bormi xabarim bor endi har xil bor <laughs> ham pullilari bor <laughs> bepullari bor <laughs> o'ylashim bo'yicha основной приглашения pulli deb o'ylayman buyoqdan keladigan приглашенияlar shu приглашения jo'natib посольствоga kirib shu приглашения orqali <laughs> firmani keganda yaxshi yomonligiga ham qaraydimi haligi nima desa bo'ladi avtoritet deydimi shu narsaga ham qaraydimi deyman haligi har xil hamma firmadan ham anaqa qilavermaydia demoqchiman качествоsiga ham qaraydia firmani yaxshi firmadan kelsa yaxshi baribir пригласительныйh to'g'ri kelgan firmadan olib отказ yerb chiqadiganlar ko'p bo'ladida unda hop <laughs> uka alloh rozi bo'lsin xursand uh, bo'ldim mana gaplashib ancha muncha bir ma'lumotga ega bo'ldik albatta ko'proq shu eng asosiy narsa mana shu o'zbekistondan misol shu nimaga borsak qana qilib boramiz degan narsa nima ko'proq shu o'qishga deb so'raganlar ko'p edi albatta ashlarga bir yaxshi uh, bir bir ma'lumot bo'ldi deb o'ylayman katta rahmat uka sizga shunchalik ma'lumot berdingiz bizga alloh rozi bo'lsin sizdan ilohim <laughs> aytganingiz <laughs> <laughs> kelsin o'ziz ham charchamang ishlaringizga rivoj Amin, alloh rozi bo'lsin mayli uka yana xudo xohlasa kelajakda yana albatta siz bilan yana bog'lanibo bironta bir gapingiz bo'lsa bemalol bizga yana bir gaplaringiz bo'ladigan bo'lsa albatta gapirishingiz mumkin undan tashqari ham ha xudo xohlasa polshaga harakat qilayotganlar charchamanglar xudo xohlasa vizani olasizlar kelasizlar polshani ko'rasizlar xudo xohlasa salomat bo'ling uka katta rahmat alloh rozi bo'lsin در حال مایل که سلامتون اوه